Margulan yo'lga shunaqangi bevafo dunyo ekan. Umr nima ey odam desa, umr yo'ldir, bir quloch debdi. Haqiqatan bir quloch ekan. Kechagina teatrga kelib, kechagina Totopa bilan tanishganmiz. Yosh qiz edi, ayol edi. Yerga ursa osonga sapchidiyan ayol edi. Endi Alloh aytgani, meni yerda xalifalarim yashaydi degan, bandalari xalifalarim deb ulug'lagan. Totopam teatrimizning xalifasi edi. Ona xonimiz edi. Oq ro'mollarda teatrga kirib kelgan. Shunday ko'z oldimda turibdi hozir. Shunday ko'z oldimda turibdi. O'zbekiston xalq artisti Tuti Yusupova 1936 yil 10 mart kuni Samarqand viloyatida tug'ilgan. Teatrdagi ilk faoliyatini 1957 yildan boshlagan san'atkor 100 ga yaqin spektakl, teleradio spektakllar va kinolarda o'zbek ayoli, onalar obrazini mahorat bilan yaratgan. Biz bugun Abdullajonning onasi, o'zbek kelinlarining sottisi deya e'tirof etadigan katta rollar Tutxon aya Yusupovaning san'at olamidagi o'lmas va o'chmas ijodi, tomoshabin yuragida qolib ketgan sevimli qahramonlaridir. Aslida ekran va sahnada yaratgan obraz bilan tomoshabin qalbida yashab qolish qismati hamma san'atkorga ham nasib etmaydigan qadrli ne'mat. Lekin aktyorni yo'qotgan xalq u yaratgan qiyofalar, xarakter va katta obrazlar orqali o'z san'atkorini, qadrdon qahramonini hech qachon unutmasligi haqiqat. Teatrimizdagi yana bir yo'qotish. Ustozimiz, maslahatchimiz. Repetitsiyalardan bo'sh paytimiz bo'ladimi? Yoki spektaklga vaqtliroq kelib qolamizmi? Teatr shunda biqinida uylari chopib chiqardik. Ko'rgani har doim dasturxonlar yozuqli bo'lardi. Qo'llari shirin edi, hech erinmasdilar. Bu insonni bir qarasangiz havas qiladigan darajada e'zozli inson, butun mamlakat taniydigan, butun mamlakat ardoqlaydigan, o'zi ikkita o'g'illaridan ayrilgan, faqat bittagina qizlari Marhaboxon opamiz farzandli burchini juda chiroyli o'tab, juda onalarga mehr bilan, muhabbat bilan farzandlarni mana birgalikda juda ardoqlab qarashdi. Lekin men Tuti Yusupovaning qizlari bitta demayman. Tuti opamni Miyasarxon degan qizlari bor. Tuti opamni Manzuraxon degan qizlari bor. Tuti opamni Lola Eltoyeva degan qizlari bor. Tuti opamni moddiy, ma'naviy hamisha ko'ngillarini olib, ularni qo'llab-quvvatlab turgan insonlar, Muhabbatxon hoji onamiz borlar. Ozodxon hoji onamiz borlar. Faridaxon Afruz shoiramiz borlar. Ustozim O'zbekiston xalq artisti Rixs Ibrohimova. Endi bugungi kunda marhum deb aytishga majburmiz. O'zbekiston xalq artisti Tuti Yusupovalarni davrasi shunaqa davra ediki, bu davrada diktorlar mana Galina Melnikova, bu davrada olimalar, bu davrada tadbirkorlar, bu davrada ishbilarmonlar, deputatlar, shoiralar mana shunday davralari bor edi bularni. Biz mana shu davraga borib, hamisha ularni hurmatlarini qilib, xizmatlarini qilib, o'sha davrda ishtirok etganimizdan quvonardik. Bugun ana shu davradan bir gavhar yo'qotildi. Bilasizmi, hozir qanaqa hissiyotdaman? Ota-onam rahmatlini berib qo'yganimda shunaqa juda ham yomon qiynalganman. Dardga juda chidamli inson edilar haqiqatan.
buna kadar hammayam ko'tarolmaydi. Hakikaten ham ularga shu davlatimiz tomonidan berilayotgan, ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik, e'tiroflar, e'zozda bo'lishlari Allohga beadad shukr. Ilohim hammamizga nasib qilsin. Tutepam 10-mart kuni 86 yosh qarshilagandilar. Shunaqa xursand bo'lgandim, tutib jonim. Tug'ilgan kunlarda shifoxonaga bordik. Birinchi kinematografiya agentligiga qo'ng'iroq qildilar. Barnoxon qo'ng'iroq qilib, shunaqa rahbarimiz shunaqa aytyaptilar. Biz tutxona, ya'ni tabriklashimiz kerak. Alohida tabrigimiz bor ularga deb biz ko'ndirib, avvalambor o'sha yotgan shifoxonani barcha shifokorlariga, o'sha ularni qarayotgan Zayniddinga bosh shifokorimizdan ruxsat olib, ular ruxsat berishganiga juda minnatdorman. Yo'q deyishmasdan ruxsat berishdi va o'sha chiroyli katta guldasta bilan, sovg'a salom bilan kirib bordik. Shunaqa xursand bo'ldilar, shunaqa xursand bo'ldilar. Madaniyat vazirligi har doim har bayramda e'tibordilar, e'zozdilar, tutib. Har doim kelib xabar olishdi. Har doim chiroyli guldastalar bilan va o'sha kuni ham kech bo'lishiga qaramasdan o'sha majlisdan chiqishib chiroyli tabrikni yetkazishdi. Tutapamlarga shunaqa xursand bo'ldilar ko'rsangiz. Gullarimni qaratib qo'yadilar. Chiroyli qilib taxlab qo'ygandim devorlarga hammasini solib gul guldonlarga solib chiroyli gul yaxshi ko'rardilar-da juda ham. O'sha kuni juda ham xursand bo'lgan. Eng xursand bo'lgan kunimda hammani duo qilardilar. Juda ham duogo'y inson edilar. Hammaga uzoq umr tiladilar, chunki katta tabrik jamoamiz hammasi tabriklab dil istaklarini yozishgan ekan. Men hammasini bir-bir o'qitirib, ko'rsatib, ularga juda xursand bo'ldilar. E'tibor berib hammasini ko'rdilar, tingladilar. Juda ham xursand bo'ldilar va hammaga ovoz yozuv ham yuborgandilar. Ularga yuborvordim o'sha jamoamizga. Hammaga uzoq umr tilardilar doim. Yaxshilaring umrlari uzoq bo'lsin. Ta'limlaring baraka bo'lsin. Nima yaxshi niyatlar bo'lsa, Alloh aytsin. Qadamingizdan gul unsin. Didor muborak bo'lsin. Qadamingizdan gul unsin. Didor muborak bo'lsin. Atrofingizda shogirdlar sizga parvona bo'lsin. Atrofingizda shogirdlaringiz sizga parvona bo'lsin. Gul rayhonlarimsiz, bog'i bo'stonlarimsiz. Gul rayhonlarimsiz, bog'i bo'stonlarimsiz. Qo'shig'imda kuylagan ayyor dostonlarimsiz. Qo'shig'imda kuylagan ayyor dostonlarimsiz. Bog'da gul lolalar, ey mehribon onalar. Bog'da gul lolalar, ey mehribon onalar. Shogirdlar omad kutsa, yuzga kirar ustozlari. To'tapa mana tog'a derdi. Men to'tichka deb qo'yardim erkalab. Endi to'tapamni Alloh juda ko'p sinadi. Juda sinadi. Bir o'ldan judo qildi, undan keyin yana bir o'ldan judo qildi. Undan keyin Mirg'ish akam oqibatli mehrli eri bordi, undan judo qildi. Ana o'shandan keyin o'zini ancha oldirib qo'ydi. Lekin shunday bo'lsa ham shu o'limidan bir hafta avval sahnaga chiqqan. Parda oldiga chiqib, xalqqa murojaat qilib, spektakl boshlanishdan avval gapirib chiqib ketgan. Umr shunaqa ekan. Umr shunaqa ekan. Taqdir san'atda, sahnada, tomoshabin mehri va muhabbati bilan To'ti Yusupovani qanchalik siylagan bo'lsa, sinovlar, yo'qotishlar, qiyinchiliklar ham ularga begona bo'lmadi. Ikki zabardast o'g'li, yosh kelini, turmush o'rtog'ining vafoti bir mushtipar ayol qalbini quvullatgan bo'lsa-da, qaddini,
nigohlarini hayot qarshisida tik tutib yashashda davom etdi. Dardlari, alamlari bilan dunyoga ayuhannos solmadi. Birovga iddao qilmadi. Bugun yaxshi, ertaga bugundan yaxshi bo'ladi degan sabr ayol ruhiyatini toblasa tobladiki, sindirmadi. Kim bilandir tanish bo'lganim va bu borasida g'ururlanishim to'g'risida deyarli hech qachon gapirmaganman, lekin To'txon opam bilan tanish bo'lganim, ular bilan muloqotda bo'lganim, iste'dodlaridan, ularning salohiyatlaridan Xotin-qizlar qo'mitasida ishlaganimda foydalanganimdan va bu ishga jalb qilganim o'sha ayollarimizni, qizlarimizni o'zbek millatiga xos qadriyatlarini shakllantirishda, qadriyatlarini, o'zbek qadriyatlarini saqlab qolishda olib borayotgan ishlarimda birgalashib harakat qilganmiz. Bu hamkorlik men uchun juda ham qimmatli. To'txon opam bilan ham gaplashib, ular bilan birga yonma-yon o'tirib suhbatlar olib borardik zalda. To'txon opamlarni ko'rgandan keyin zaldagi barcha ayollar, ular turli xil darajada tarbiya ko'rgan, turli xil darajada umuman san'atga munosabati turli bo'lgan ayollarni hammasini ko'zi bir xil yonishni boshlardi. Ko'ryapsizlar ularni iste'dodlarini kuchini. Uni hamma ham qila olmaydi. Va hammaga ham boya juda ham to'g'ri gapni gapirdingiz, o'zbek ayoli simosini bo'lish nasib etmaydi. Biz baxtli ekanmiz. Men ayniqsa baxtliman. Ana shu o'zbek ayoli simosini olib borayotgan o'zbek aktrisasi bilan birga harakat qilganmiz. Shu jamiyatimizdagi ayollarni ma'naviy balandparvoz so'zga o'xshaydi. Ma'naviy boyitishda ishtirok etganimdan juda ham baxtiyorman. Balkildi ota-onang kelib tiyay. 12 yil o'tib qadring bilib tiyay. Ulg'ayib qani kuyov bo'lib tegmab mana. Peshonangga tosh yetsa qiz bitib tiyay. Ulg'ayib qani kuyov bo'lib tegmab mana. Peshonangga tosh yetsa qiz bitib tiyay. Qarang, ikki yoningizda ikki qanotingiz. Biri hayotda davomchingiz, biri ijodda davomchingiz. Kamdan kam hollarda rozi bo'lardilar-da tasvirga tushish uchun. Lekin bugun omadimiz ketdi. Vaqtlarni ayamay ketdilar. Keling, shu farzandlar haqida, bolaligi, nevaralaringiz haqida. Oy, maqting faqat. Kamdan kam deganingiz mana shu yerda xato bo'ldi. Umuman rozi bo'lmaydilar. Umuman yaxshi ko'rmaydilar. O'sha syomka jarayonlari bo'lsa, men siz bo'la qolsin deb, har doim chetda qarab, kuzatib, hamma tayyorlab, bu topamlarni o'zlari hech o'rganib ketganmizlar bizdan. Doim sahna ortidagi ishchilar. Ha, mayli. Shunaqa bo'la qolsin. Nima deydi? 65 yil bo'ldi tug'ilganimga, onam. Endi ko'p narsalar o'tib ketdi. Birisi bor, birisi yo'q. Marhaba opa. O'zi adingizga o'xshar ekansiz dedim-ku, lekin borib yoshim ulg'ayib, onamga o'xshab boryapman dedingiz. Qarang, mana sizni ham yoshingiz tabarruk yosh. O'zi inson yarim asr yashab qo'ygandan keyin bu yog'iga tabarruklashib boraverar ekanda. Mana shu yoshda onani yonida, yoningizda bo'lishi bu hammaga ham nasib qilavermaydi. O'h, bu katta baxt. Qarang, mana shu baxt hozir yoningizda-da. Siz bilasizmi, ilgari hayron bo'lardim-da, mana qizlar uyiga borgandan keyin qop ketishadi, gap ustigamadi, gapga to'ymadik deyishadi. Lekin telefon bo'lsa soatlab gaplashadi. Menda hech qachon unaqa bo'lmagan. Uyga kelganimda birpas gaplashardilar-da, bo'ldi, shu bilan xayol ketdi. Aytdim, ha, rol yodlayotlar dedim. Oshxonada g'imirlardilar-da, borib u bu narsa so'rasam, muncha ko'p savol berasan dedilar-da, haydab chiqarib yuborardilar. Bor darsingni qildirdilar. Hali turmushga chiqmasimni oldim. Faqat dars, bor darsingni qil. Endi o'rtoqlarim bar bilishadi-yu. Sorishardi. Voy, palon artist anaqa ekan. Voy, pismadan chatta davom anaqa ekan. Oy, shunaqa qilmasam, ishing nima deb. Bir og'izmi?
bitta aktyor haqida biror nima demaganlardi. Voy, men bilmayman-san. O'sha yerda katta bo'lgansan, oying o'sha yerdalar, nima bilmaysan? Aytmaysan, gapirmaysan. Baribir borligi suyanchig'ing ekan. Katta suyanchig' ekan, baxt ekan. Endi bilaman. Shu xonadonga kelganimga mana 12 yil bo'ladi, xudo xolisi. Bu jonni qo'llarga kelin bo'lib kelganimga, shu xonadonga kelin bo'lib kelganimga juda ham xursandman. Shu ayolni qo'llarga kelib tarbiya topdim. Shularni xizmatlarini qildim. Yo'qotganimga hali ham ishona olmayman bu jonni deb. Bu jonni qaynanam nima qildi? Mana men o'zi qizlarini, kelinlarimni bunaqa insonni boshqa dunyoga kelmasa kerak deyman. Sabr, bardosh bilan men bu jondan o'rgandim. Hayotga shu bu jonni ko'zlari bilan qaraydigan bo'ldim. Hamma narsaga sabr qiling. Sabr qiling bolam, hammasi yaxshi bo'ladi. Nimadandir siqilsam, nimadir bo'lib qolsa, bu jon desam, mana sabr qiling. Barib hayotda hamma narsa bo'ladi. Kechirimli bo'ling deyurardilar. Kechiring, Alloh uchun kechiring. Bo'ldi. Mana tez yaxshi, spokoyni bo'lasiz. Gaplashib o'tirardik-da, yo'llarda o'tirsam. Shu insonni kelini mana debchi, bir xil payt ishonmasdim-da o'zimga de. Bu g'alati bo'lib ketardim-da. O'tpetga ketib qolsalar, uyimiz g'alati bo'lib qoladi. Kirgimiz ham kelmaydi-da, xo'jayinim bilan-da. Bansiga ketganlardan keyin bu jon uyim suvlab qoldilar desam, ha ertaga chiqarman xudo xolisi. O'tiramiz yana gurunglashib. Kesala bolalarim shunaqa xursand bo'lib ketadi. Banitsaga yotsalar men xuddi bu jon boshqa qaytib kelmaydigan deb ulardilar-da. Ey xudo yo'q ey, xudo xolisi esanimo yaxshi bo'lib kelarlar, tuzalib kelarlar. Yaxshi bo'lib kelsalar bolalarim xursand, bugun keldilar. Mana farzandim banitsada yotibdi. 2 kundan beri so'rayapti-da. Buvim yaxshimilar? Bu joning banitsadalar. Salom kelsang, bu jon ham keladi. Hozir mana oyjon aytayaptilar, qiynalasiz endi. Bolalaringizga nima deysiz? Qanaqa qilib o'tasiz? Yo'q. Qizim ko'rdi endi. O'g'limi xabari yo'q. Men Tutizbani singillarining qizlari bo'laman. Bizlar munosabatimiz juda yaqin edi. Qulog'imda qolgani, bolam kelmaysanmi deganlar. Onamdan keyin xolamga suyanib qolgandim. Onamni tush ko'rsam, xolamga cho'pardim. Hech kimga aytmasdim. Juda meni yaxshi ko'rardilar. Gulchi deganlar qulog'imdan ketmaydi hech. O'zi ikkitagina opa singil bilan juda yaqin edilar. Biz ko'p farzand bo'lganimiz uchun, yo'l uzoq bo'lgani uchun ko'p kela olmasdilar. Onam tiriklari, tirik paytlarida telefon ham unaqa rivojlanmagandi. Sog'inib-sog'inib yashardilar onam bechora. To'tapam hayotda teatrda ovozini baland ko'tarib gapirmagan. Men esimni tanibmanki, to'tapam juda ham rondiliga ozor bermaydigan qilib gapirardi. Agar yoshlarni orasida biror narsa bo'lsa chaqirib, odob, axloq yuzasidan juda chiroyli qilib tushuntirardiki, o'sha yoshlar shuni tushunardi. O'zi onasidek to'tapamni ardoqlardi. Fazilati, karami keng, beg'ubor ayol edilar. To'tapam bilan sahnada ko'p spektakllarda birga o'ynaganman. Ayniqsa meni esimda qolgani Said Ahmadni Ufuk romani asosida Olimjon Salimov sahnalashtirgan asar bordi, dramasi. Ufuk. Shunda Jannatni o'ynar edi. Men Ikromni o'ynardim, erini o'ynardim. Urushda bir oyog'idan yo'q bo'lib darvozani urganami, uraman. Darvoza qoqilyaptimi deb to'tapam bir qarardi. Shunda yana uramada Jannat deganimda mana ovozimni
eşitip duruyan yerde şok bop kalardı. Şok bop kalardı. Çim bop kalardı. Cennet! Diye ikinci oğazı yugurup borup darvazanı şaşılıp açıp ne karagende bir ayağım yok. Koltukta hastada turganımı kurup kirip yanında bir aylanardı. Bir aylanıp, aylanıp hayran bulup karab turganda ve aytardım şuna kabup kaldı cennet desem işkisi yok da desin. İşkisi yok. Canınız aman kagane şükür kılın. Şükür kılın. Bir ayağı nemeyken hani yürüyün de bir taraf ap gelip o sürecinden sahnesine gidip duramazsın. Bütün tutapan bütün vücudu yapırardı. Bütün vücudu. Fakat avaz bir yerden çıkardı o. Lakin vücut yapırardı. Tutapan kaldırıp giderdi beni kur. Şunu hammasını ben partner sıfatı sezip durardı. Cahalat alengesi video filmidir. Judayam emotsional anaqasi kuchli bir dardli sahna bor. O'sha butun hayotini ostin ustun qoradigan bosh qahramonimizni o'sha yerda yugurib kelib onajon, onajon deb o'sha sahnani o'zida hech qanaqa repetitsiyasiz improvizatsiya bo'lib rol ijro etganmizni men urib ketganlar. Sen qiz meni sharmanda qilding deb. Men o'sha yerda o'zimni yo'qotib qo'ymasdan o'sha holatda bo'lganim uchun uni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri ijro etib ketganman. Hech esimdan chiqmaydi. Men o'zimga hech narsa demaganlar. Bu qizni albatta bizni teatrga olib kelaman men. Bizni teatrda ishlash kerak. Har tomonlama bizni teatrga mos ekan, xos ekan degan ekanlar. Buni keyin menga Nuriddin aka rahmatli Qosimov rejissyorimiz aytganlar. Hali sanda juda ham yangiliklar bo'ladi. Hali hayotingda juda katta o'zgarishlar bo'ladi. Seni mana shu teatrga loyiq deb ketdilar dedilar. Tutapam butun mamlakat qaysi nuqtasiga borsalar, hamisha sevimli bo'lib qoldilar umrlarim oxirigacha. Yana mana bir narsa ozgina bo'lsa ham yuragimga taskin beradigan narsa shu bo'ldiki, shuncha g'am-g'ussa, shuncha yo'qotishlar, shuncha dard, shuncha qiyinchilik hammasini tik oyoqda, tik oyoqda yotib qolmasdan o'tkazdi. Umrlarini oxirgi nuqtasigacha oyoqlari o'zlariga xizmat qildi, aqllari o'zlariga xizmat qildi, tillari o'zlariga xizmat qildi, qo'llari o'zlariga xizmat qildi. Bu ham inson uchun juda katta baxt deb o'ylayman men. Yotib qolib, muhtoj bo'lib qolgan joylari yo'q. Hammasi xuddi rejissor tomonidan tuzilganga o'xshagan bir hayot ekan. Buni men endi bilaman. O paytlar bilmasdim. Yoshgina kelinchagim ketdi. Ikkita zabardast o'g'lim ketdi. Bularni o'zi bo'lmaydi hammasini ko'tarish. Chanqaganda o'g'lim shu qo'lda sotiladigan sharbatdan ichgan. O'sha yerda shu infeksiya yuqib ichagidan. O'n minut tishini tishiga qo'yib, mana shunda o'tirardi. Tarqagandan keyin ko'zini ochardi. Xabar keldiki, birinchisiga tushib qoldi, reanimatsiyaga tushib qoldi. Yugurib bordim birinchiga. Borsam, oyijon duo qiling dedi. Voy bolam, albatta duo qilaman, nima bo'lsa boshim og'rig'iga chidolmayapman. Men o'tgan hayotimdan hech qachon nolimayman. Juda yaxshi ko'rardilar Samarqandni. Borsalar Samarqandda bayram bo'lardi. Hamma qarindoshlar yig'ilardik. Biz o'zimiz ham hayron qolamizki, shunchalik kuchni qayerdan topdilar? Qanday chidadilar shuncha narsaga? Bunga podchoyam sababchilar. Juda ham
kişiyim rahmetli, juda yaxshi inson edilar. Xafa qildirib qo'ymasdilar hech qachon, faqat yaxshi gap, shirin so'z. Juda havasim kelardi ularga. Xonim deb murojaat qilardilar. Samarqandga shunday paxtaga o'ragandek olib borardilar. Orqaga yotqizib, mashinada juda ham avaylab olib borardilar. Havasimiz kelardi. Endi shu bir-birlarga suyanib, bir-birlaridan kuch olganmi, bizlar ham hayron. Shu hecham shuncha og'ir narsani o'tkazgan odamga o'xshamasdilar. Samarqandga borsalar ham javuncha bildirmasdilar. Faqat yaxshi gapni gapirardilar. Faqat o'tganlarini uncha og'ir narsalarni ko'p aytmasdilar. Men bilardim, men bilaman, lekin boshqalarga hammaga aytib yotmasdilar. Ay yashanglar, sog' bo'linglar. Esingizda mi, Mirg'azi aka bir borganimda Mirg'azi aka bilan o'tirganimizda aytib berdilar, mashinada hali xonimni olib ketgani keldim deb nima qilib olib ketardilar deb bir kuni ikkalangiz mashinada ketgansizlar, tez haydardilar-ku, cholingiz. Ha, to'xtatishgan. Keyin sizni ko'rib nima qilib, ha, mayli mayli, ehtiyot bo'ling deyishgan. Keyin yana tez haydaganlar, yana to'xtatishgandi. Mirg'azi aka aytganlarki, endi biz mana shunaqa tez haydaymiz-da, hali bir yosh chiroyli xotinlarni ham olish umidimiz bor. Deb hazillashganlar, to'tib ham, "Yo, manchi, man qayerda bo'lamasam, siz o'shanday bo'lasizmi?" deganlar. Rosa hazillashib, kulishib o'tirganmiz. Teatrni gapirib, Mirg'azi aka necha yil ishlaganlar birga hazillarni, a? Haqiqatan spektaklga olib kelardilar, olib ketardilar, keyin kelursalar, "Tutapa yigitingiz keldilar, yigitingiz." Turdilar, boshda turardilar. Xonimni kutib turibman. Chiqyaptilarmi xonim deb turardilar. Juda ham bir muhabbat bilan yashashdi, lekin endi yoshlikda. Sog'liqni saqlash vazirligiga o'tganimdan keyin To'txon opamlar bilan bir necha bor suhbatlashdik. Xo'jayinlarini kasalligi tufayli xo'jayinlariga bo'lgan munosabatlari o'zlarini ham sog'liqlarida muammo bo'lishiga qaramasdan xo'jayinlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha birga harakat qilganmiz. Men bu ayolni bemor umr yo'ldoshiga bo'lgan munosabatlarini ham namuna qilib aytmoqchi edim. Chunki xonadonlarga o'sha vaqtda kirganimda ba'zi bir oilalarda umr yo'ldoshida qandaydir kasallik bo'lsa yo oilada qandaydir bir oila a'zolarini kimdir kasal bo'lsa oilada betartiblik, qandaydir bir jonsaraklik kuzatilardi. Men to'tapamlar uylariga borganimda osoyishtalik, ozodalik, qandaydir bir fayz farishtalar ko'p xonadonga o'xshagan xonadonga kirib kelganman. Xonadonlardan gul hidi kelardi. Bemor bor xonadonga o'xshamas edi. Bu albatta vafodor ayolni, saramjon sarishtalik ayolni men hozir To'txon opamlarni nafaqat aktrisa, balkim uy bekasi sifatida, ayol sifatida naqadar kuchli inson ekanliklarini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Ularni ayollik intizomini buzmaganliklarini ko'rdim-da. Bu albatta juda ham katta kuch talab qiladi. Birdaniga dublyajga chaqirib qolishardi. "Yo'q, bora olmayman, sim shu xo'jayin otdan chaqirgandan keyin boradi" dedirdilar. Uf, durdim-da, shunday yig'ishtirib qo'yardim, adashib ketmaslik uchun bir borib kelardim. Yana keldim. "A, bularni osh ovqat ichi." Keyin ertalab ishga buranda shirinlik tayyorlashim kerak edi yoki cholimish somsani yaxshi ko'rardilar ertalab issiqqina. Xamirni kechqurun qilib qo'yib, qiymasini tayyorlab qo'yib, ichini so'zib, duxovkaga tiqib, bular uyqudan turguncha ha chiroyli somsalar tayyorlardi. Yerdilar. Lekin biror marta cholim rahmatlik choysiz chiqib ketmaganlar edi. Choy ichmasdan chiqmaganlar. Ey, shoshma, ey shoshma. Mana mana keyin kelib tushib keting, ishlayman. Og'izlariga tiqardi. Balki oilada ayol kishining bo'lish kerakdir. Ba'zan erkaklarimiz charchaydi, uxlab qoladi. O'rnidan turadi, hech narsa yemasdan kiyinib chopadi. Ana shunaqa paytda eshikning tagida turib, oyoq kiyim kiyayotganda tishlab oling, shuni yeb oling, mana shuni ichib oling, issiq ichingizga chiqib, issiq kirsin
degan narsa bir mehr bor. Bilan bo'lsa mehr. Mehr bor. Shu oilani jiplashtirishda ayol kishining mana shu qanaqa qat'iyatligi. Bu yerda musiqa, musiqa. Kelinlar qo'zg'almagi sotdin oling. Butunlay boshqacha. Saqich chaynab yurganda saqich olmamiga bekitib qo'yib qo'yganda bittasi bilan inoga gaplashganda qaynanasi kelib kim bilan gaplashyapsan desa, "Oy, hozir so'rayman." "Ay, kimsiz?" deb avval qalin so'rashib, keyin kimsiz. Shu o'zbek xarakterini juda ham chiroyli qilib ochib bergan. To'topama yurishlarda ham boshqa narsalar bor edi. Sotdi deganda men teatrda to'topam ko'z oldimga keladi. Men to'topam bilan kelinlar qo'zg'alganda 800 marotaba o'ynaganman. 800 marotaba. Biror joyda falsh degan narsa bor. O'rislarda unaqa narsa to'topamda yo'q edi. Sahnaga bo'lgan juda mehr kuchli edi to'topamda. Endi teatrning onasi edi. To'topam ona edi. Mana endi yillar o'tdi, yillar o'tdi. 66 yil. Bu kichkina mart katta hajmda ko'p narsani ko'rdim. Men yoshlardan ham ko'p o'rgandim. Endi yoshlik boshqacha. Baxtijor oila. Ochin stradator spektaklni hammaga atab yozilgan edi. Keyin birdaniga shunaqa bo'ldi dediki, men ularga dublyor bo'lib qoldim. Yomon bo'lganman juda. Juda o'zimni o'ldiraman endi. Rol yo'q, qilmadim deb. Hapsani shop shoshmay turgan, men ko'rsataman senga degan narsa o'zimda bo'ldi. E shunaqa bo'ldi ham. Keyinchalik shunaqa o'zbek sotchisi bo'lib qoldim. O'zbeklar sotdi shunaqa qilardi. Chevorlik ham qilganmandi. Ana. Chevorlikdim 50 yil qildim. Ko'p kelishardi, qilishardim, tikardim. Bizga ham ko'pchilik bu yerdagi qizlarimizga hammasiga sarpalariga chiroyli kiyimni tikib berganlar. Atlas ko'ninglarim hali ham bor. Mana Zulfiya rolini o'ynab chiqqanimda albatta mana shu ustozim tikkan ko'ninni kiyib chiqaman. Juda chiroyli qilib tikib berganlar. Haligacha qadrlab olib qo'yganman mana shu tikkan sarpadagi kiyimlaringizni. Onalar chevar bo'lganlar. Onalaridan o'tgan bu chevarchilik. Keyin shu juda qiziqqanlar uchun shu chevarchilik ham qilardilar. Endi qiynalganda o'zlari aytib berganlar. Teatrda endi ish boshlaganlarida juda qiynalganlarida kechasi bilan chevarchilik qilganlar. Ana keyin bizlarga ham tikib berganlar. Keyin o'sha bir kelganimda mashinalarni menga sovg'a qildilar, tikish mashinalarini. Shuni ishlab olib borib to'xtab qolmasin deb mashinalarini sovg'a qildilar, tikish mashinalarini. Men teatr jamoasida ularni yubileylarda ham birga bo'lganman va teatr jamoasini ularga bo'lgan munosabati to'g'ri, ular juda ham hurmat qilishadi, ularni ustoz deb bilishadi, lekin men uchun qimmatligi To'txon opamlarni teatr jamoasiga bo'lgan munosabatlari. Bugungi kunda sal obro' topib, oyog'i yerdan uzilib, odam tanimaydigan holatlar uchrab turadigan jamiyatda bunday namuna juda ham qimmatli. O'sha kichikroq yoshdagi nabiraday qarash, o'rta yoshdagi farzanddek qarash, o'zlaridan teng va o'zlaridan kattalarga ustozga o'xshab qarashni men To'txon opamlarda ko'rganman va cheksiz kamtarlik. Cheksiz kamtarlik
shunaqa andisha bilan murojaat qilardilar. Bu o'sha ba'zi bir ayollarimizga albatta namuna bo'lish kerak bo'lgan holat deb aytaman. Aktrisa sifatida esa bilasiz millatni o'sha ma'naviy mezonlarini shakllantirishda bir kunlik ish yo bir marta chiqib yaxshi tarbiya bunday bo'ladi degan suhbatlar bilan erishilmaydi. Bu o'sha har bir millatni o'zini namunasi o'sha Lutfxonim Sarimsoqova, Zaynab Sadriyeva singari o'sha o'zbek onasi timsolida o'tgan buyuk aktrisalarimiz qatori To'txon opamlar ham ana shu o'zbek teatrining, o'zbek san'atining o'sha ona timsolini ko'rsatgan mana ko'rsatayotgan deb hali ham bizning qatorimizda ekanliklaridan hech o'zimni yengi mubolag'a emas. Dunyodan o'tishlaridan bir hafta 10 kun oldin ham sahnaga chiqdilarda. Tomoshabinni qarshisiga chiqdilarda. Bu nima tonat dedi. Buni bardosh dedi. Yana bir narsani aytmoqchiman, bu narsani aytishim qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri. O'zbek ayolichi, o'zbek onasi oxirgi daqiqalarda ham bolam derkanda 2008-yilda kichkina o'g'illar dunyodan o'tgan Mirkamol shu ko'kcha qabristoniga qo'yilgan o'limlarini oldin vasiyat qilibdilarki endi hammani ham kenja farzand o'ziga aziz shu Mirkamolim yolg'iz qolgan meni Mirkamol qabrga qo'yinglar debdilar. Hattoki jon berayotganda ham ona bolam derkanda mana shu narsalarni ko'rib men aytamanki, sabr uchun yaralgan ayol, bardosh uchun yaralgan ayol, mehnat uchun yaralgan ayol, zahmat uchun yaralgan ayol va alohida onaxonimiz prezidentimizning nazarlarida bo'ldilar. Xalqni e'tiborida bo'ldilar, davlat mukofotlari, O'zbekiston xalq artisti va qator rollar ijro etdilar. Bu bilan men To'txon aya Yusupovani e'zozli ayol deb ayta olaman. Oxiratlari obod bo'lsin. Qolganlarga Alloh sabr va xayrli umr bersin. To'tapam juda oqibatli, mehrli odam edi. Mana qarangki, shu oqibatli, mehrli bo'lgani uchun ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Lola Eltoyeva o'zini bolasidek qaradi shu qiz. O'zini umrini oxirigacha Lola To'tapamni boshida bo'lgan. Umrini oxirigacha To'tapamni. Lolaga butun boshqacha mehr qo'ygan edi. O'zi hamma aktrisalarimiz ham shunga Lolaga alohida mehr qo'yganda, Lola ham To'tapamga alohida mehr qo'ygan. Bir kun bo'sh qo'ymagan. Syomkadan bo'sh bo'lsa, teatrdan bo'sh bo'lsa, darrov To'tapamni oldiga chiqardi. Bo'lmasam eri bor, bolalari bor, uyda o'zini yalashi yumushlari bor, yugur-yugurlari bor, kamchiliklari bordir. Unga qaramasdi Lola. Lekin hamma teatrda yaxshi biladi. Hamma Lolani duo qilyapti. Duo qilyapti. Ilohim umrlari boqiy bo'lsin Lolani ham. Hech kim kasal bo'lmasin dedilar. Mana shu gapni ko'p takrorlardi oxirgi payt. To'tapa jonim. Nafaqat biz san'atkorlarni, balki butun O'zbekistonning mehr daryo onasi edilar. Edilar deb o'tgan zamonda gapirish og'ir ekan juda. To'tapam menga bildirgan ishonchlarini umrim oxirigacha oqlash uchun Allohim ilohim kuch quvvat bersin menga. Oxiratlari obod. Joylari jannatdan bo'lsin. Men hech qachon nolimayman. Chunki shu o'tgan hayotim davomidagi olgan o'g'itlarim, olgan bir yaxshi niyatlarim, mehr, oqibat, yo'qlik, borlik bular hammasi mujassam bo'lganda bir mehribon ona paydo bo'ladi.
şu bir mehribon ona bo'lganligimdan Allah'tan behad minnatdorchilik Allah'ga behad hamd sana aytaman. Meni shunday inson qilib yaratganlik uchun. Xalqimga omonlik tilayman. Xalqim shunchalik ardoqlagan ekan, men xalqimga boshim yerga tekkuncha egilib minnatdorchilik bildiraman. San'atkor dunyoga kelmaydi bekor. U ko'kdan zaminga tushgan farishta. Unga sirlarini ishonar Jabbor bandamga ko'makdosh bo'l der har ishda. Uning nigohlari g'ussadan xira. Uning yuragini xoritgan g'ulu turmushning qorong'u sarobi ichra umid shu'lasiday yaraqlaydi u. San'atkor ko'zida hamisha armon mo'jiza yaratar jonidan kecha. Zo'r qilib yashar u tadbirkor Rahmon mangu dunyosiga olib ketguncha. Gullar uning uchun ochilar asli. Uning uchun sayrar bog'ning qushlari. Rahmon dargohiga bir xazon fasli jo'naydi. Zaminda qolar qushlari. Mening qalbimda ham armonlar bisyor. Qaramay muvaqqat davru davronga. Ko'rishguncha deb ketaman do'stiyor. Buyuk ustozlarim ketgan tomonga.